kutishlatar tizimlari bunga ancha qarshilik ko'rsatadi. 10 yil, 5 yil, 8 yil qamoqda bekor o'tirish, agar oshkoralik qilmasa, yana o'sha eski xomon, eski toz bo'lib tursa, bu yaxshilikka olib kelmaydi baribir. 22 may kuni ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq jazoni ijro etish sohasidagi qator ma'lumotlarni maxfiylikdan chiqarishni ko'zda tutuvchi Vazirlar Mahkamasi qarori qabul qilindi. Davlat hokimiyati va boshqaruvi organlari faoliyatining ochiqligi to'g'risidagi qonun ijrosini ta'minlash yo'lida qabul qilingan ushbu qaror orqali O'zbekistonda jazoni ijro etish sohasiga oid uzoq yillar davomida maxfiy saqlangan ma'lumotlar jamoatchilik uchun ochiqlanmoqda. Endilikda jamoatchilik qamoqxonalar, tergov hibsxonalari soni, ularning joylashgan joyi hamda bu joylarda saqlanayotgan shaxslar qancha ekani va eng muhimi qamoqxonalar va tergov hibsxonalaridagi o'lim holatlari yuzasidan ochiq ma'lumotlarni olish imkoniga ega bo'lmoqda. Qarorga ko'ra, qamoqxonalarda mahbuslar tomonidan ishlab chiqarilayotgan tovar mahsulotlari to'g'risidagi ma'lumotlar va majburiy tibbiy choralar qo'llaniladigan mahkumlar soni ham ochiqlanishi belgilab qo'yilgan. Mazkur qaror mashhur Jaslik qamoqxonasining yopilishi ortidan jazoni ijro etish sohasida O'zbekistonda amalga oshirilgan navbatdagi yirik o'zgarish o'laroq qabul qilinmoqda. Bosh vazir Abdulla Aripov imzolagan ushbu qaror ijrosini ta'minlash vazifasi ichki ishlar vaziri Polat Bobojonov zimmasiga yuklatilgan. BBC ko'p yillar davomida aynan qamoqxonalardagi og'ir ahvol va tergov izolyatorlaridagi nohaqliklar masalasini ko'tarib kelgan taniqli inson huquqlari himoyachisi Surat Ikromovdan bu yangilik bo'yicha fikrlarini so'radi. Albatta, o'sha o'zgarishlar bo'lsa, men olqishlagan bo'lardim. Sababi umuman bu sistemada O'zbekistonga o'xshagan avtoritar davlatlarda sekin bo'lsa ham oshkoralikni boshlash kerak. Sababi oshkoralik bo'lmasa, shu qamoqlarda hozir qancha odamlar o'tiribdi, qaysi ayblar bilan, shuni xalqi o'zi, odamlarni o'zi bilish kerak. Sababi agar shundan mahrum bo'lsa, odamlar hukumatga ishonch kamaya boshlaydi. Shuning uchun men o'ylaymanki, agar iloji boricha, albatta buni bir pasta qilib bo'lmaydi. Negaki o'sha tizimlar anaqa haliga kutishlatar tizimlar hali bunga ancha qarshilik ko'rsatadi. Sababi ularga bu juda noqulay. Ya'ni ularning xatolari ochilib qoladi ko'p vaqtda. Endi albatta bu men o'ylaymanki, agar bu qarorni chiqarishga ichki ishlarga berilgan bo'lsa, albatta buni komissiya bo'lish kerak. Bir necha vazirliklar ishtirok qilish kerak. Demak, agar kerak bo'lsa, huquq himoyachilarini jalb qilish mumkin. Ombudsman degan bor, uni qo'shish mumkin. Ya'ni albatta bitta o'ziga topshirib qo'ysa, bu qaror yaxshilikka olib kelmaydi. Men o'ylaymanki, buni ko'pchilik bilan qilish kerak. Lekin asosiy qaror to'plamini chiqarish, mayli u ichki ishlarda bo'lsin, lekin bu o'sha boshqa tashkilotlar ham ishtirok qilish kerak. Kerak joyida bir xillarni qandaydir savol javoblari bo'lishi mumkin, uni yaxshi chiqish uchun, to'g'ri chiqish uchun nima deymiz, oddiy til bilan aytganda demokratik bo'lib chiqish kerak. Endi har doim maxfiylik bo'lgan bizaga ma'lumot, o'sha axborotni o'sha qamoqdagi nimalar, mahbuslarni yaqinlari bizaga yetkazib kelardi o'sha paytlarda. Endi mashu bir bu hozirgi prezident paytida sag'al o'zgarish bo'ldi yaxshi tarafga. Ko'p mahbuslar noqonuniy qamalgan, boshqa shu nimalarni ko'plari chiqib ketdi qamoqdan. Tak. Hali ham lekin bor. Mashu diniy e'tiqod bo'yicha biz 20 yildan beri ishlayotgan bo'lsak, o'sha paytlarda biz 18-19 ming
mahbus dini e'tiqod bilan qamalgan, noqonuniyligini gapirib kelgan bizga. Endi hozir meni fikrim bo'yicha bularning asosiysi bir chiqarilib ketgan. Lekin baribir 3 millionmi, 3 mingmi, 4 ming atrofida mahbuslar hali ham qamoqda o'tirishibdi. Lekin bu informatsiyani oshkoraligi kerak. Qani kimlar o'tiribdi? Nimaga o'tirganligini odamlar o'zi tushunib oladi. Uni advokatlar bo'ladi, boshqalar bo'ladi. Bizga hech bo'lmasa xalq uchun o'sha kimlar o'tiribdi? Masalan, diniy e'tiqod bo'yicha palonchi odam, haligi boshqa haligi odamga suiqasd qilganlar, o'ldirish, boshqalar qancha tunash bo'yicha qancha mahbusda o'tirishdi? Hammasi ma'lum bo'lish kerak. Bizda bu ahvol yaxshilanyaptimi, yo'qmi? O'shanda aholi bilib turadi shu sonini. Ya'ni bir yilda muncha odam qamalgan, keyingi yili kamaydi, demak ahvol ichki ishlarda yaxshiligini yo yomonligini yo manaqa bo'lganini ma'lumoti chiqib turadi. Endi bu yerda men o'ylaymanki, bu hammasi oshkor bo'lsa, bu hamma uchun yaxshi. U davlat uchun ham, aholi uchun ham, demak, yuristlar uchun ham. Sababi masalan, hamma narsa o'sha yerdagi har bitta savolga javobi raqamlar bo'yicha bo'ladimi, boshqacha bo'ladimi chiqib tursa, u juda katta ahamiyatga ega bo'ladi, конечно. Bu endi oldingi nimalarni agar qarasak, to'g'ri ancha yaxshi ishlar qilindi, lekin bu ishlarni oxirigacha olib borish kerak deb o'ylayman. Qanaqa usulda olib borish mumkin? Mana o'sha qaror chiqish kerak. O'sha qarorda qancha odam qasi qamoqxonalarda qancha odam o'tiribdi, qanaqa motivlar bilan, diniy motiv, siyosiy bo'ladimi? Lekin ali kriminal ishlar bo'yicha bo'lishi mumkin. O'shalarni oshkorasi bo'lmaganda haligacha. Mana shu oshkora bo'lish kerak. Faqat shu oshkoralik bu davlatda obro'sini ko'taradi butun dunyoda. Agar oshkoralik qilmasa, yana o'sha eski xomon, eski toz bo'lib tursa, u yaxshilikka olib kelmaydi baribir. Ichki ishlar tizimida bu qarorda ko'rsatilgan masalalardan boshqa maxfiylikdan chiqarilishi lozim bo'lgan yana qanday narsalar bor? Endi mana maxfiylik deganda men shunday tushunamanki, masalan, bu harbiy bo'lgan odamlarda, tak, u harbiy sudlar orqali sud qilinadi yoki xavfsizlik xizmati xodimlari, ofitserlari to'g'risida qandaydir nima bo'ladi? U alohida, u maxfiy nimani u to'g'ri gapirish og'irroq bo'ladi. Lekin ularni soni baribir gapirish kerak. Iloji bo'lsa, daje ism familiyalari bilan. Endi odamlar o'sha haliga nima deydi, davlatga xiyonat qilish hollari bor. Bor bu narsa, ular o'tiribdi, lekin o'sha modda bilan aybsiz ham o'tiribdi. Mana shuni aytishim kerak. Masalan, bitta misol berishim mumkin. 15-yillar bo'lsa kerak, 10-chimi, 15-yillarda masalan bitta cho'ponni Tojikiston chegarasi bilan O'zbekiston chegarasidagi mol boqib yurganini ushlab 150 ta qo'yini olib qo'yib, o'zini o'sha josuslik bilan qamashgan. U odam 70 dan oshib ketgan odam. Unaqalarni tushunmaydi. Yaxshi o'qishi bilmaydi, lekin qamoqda o'tiribdi. Balki shu paytgacha o'tiribdi. Mana mashinaqa hollar bo'ldi. Mashinaqa hollar bo'lish kerak emas. Bu noto'g'ri. Agar xiyonat qilgan bo'lsa, o'sha xiyonatni isbot qilib berish kerak. To'g'ri, u davlat tuz katta, har xil kodeksni, har xil moddalari bor. Har xil jinoyatlar bo'ladi. Hamma jinoyat isbot qilib ko'rsatilish kerak. Hech unaqa mana o'sha paytlarda, oldingi paytlarda
haligi to'qima to'qima ayblar ko'p bo'lgan. Men hammasini bilardim shunda, menga olib kelishgan hech aqliga sig'maydigan narsalar bor. Unaqa bo'lish kerak emas. Agar shunaqa bo'lgan tergovchi bo'ladimi, boshqa nima bo'ladimi, ularni jinoyat javobgarlikka tortish kerak. Nagaki o'sha odamni bu umriga ziyon keltirdi. Ular o'nlab 10 yil, 5 yil, 8 yil qamoqda bekor o'tirishdi. Bo'tta men bitta narsa aytishim mumkin. Hamma gap shundaki, bular oldin tergovga olib ketib, qo'lga olib tergovga borib, bo'yniga qo'ygan ayblarni asoslash uchun uni o'sha qo'lga olinganiga nisbatan qiynoq uchratishadi. Eng yomon shu narsa. Biz ko'p narsada sudlarda voqealarni o'rganganimizda sud monitoringlar qilgan. Shular narsa ayon bo'lardiki, masalan, u odam umuman hech qanaqa aybi yo'q. Mana sudya aytadi, mana qo'l qo'yibsiz-ku, aybingizni bo'yningizga olibsiz, men qiynoqqa chidolmay qo'l qo'yishga majburman degan. Mana ko'rdingizmi? Shu bir 70-80% mana shu qamalganlar eminni qiynoq orqali bo'yniga olishgan. Faqat bir xillari o'sha sudda gapirgan buni, biz eshitgan biz, yozgan biz. Shunaqa voqealar bo'lgan. Shuncha mana shunaqa voqea bo'lish kerak emas. U qiynoq bilan har kimdan bo'yniga hamma narsa qo'yib qo'l qo'ydirishi mumkin. Bunagaki odam bu inson u chidashi qiyin bo'ladi haligi qattiq og'riqlarga. Bilasizmi, har bir o'sha narsaga tekshiruvchi odamlar bo'lish kerak. Masalan, ombudsman kirib, haligi bemorlar kiradigan bo'lish kerak. Nafaqat ombudsman, o'sha qamoqxonalarga har doim agar huquq himoyachilar kirmoqchi bo'lsa, har doim ruxsat berish kerak. Bemalol o'sha mahbus bilan gaplasha oladigan bo'lish kerak. Haligi xodimni ichida oldida emas, alohida. Nagaki uni oldida bu qo'rqish mumkin mahbus gapirish. O'shaning uchun uni aloh ana shunga ruxsat berish kerak. Bu mana biz Amerikada bo'lganda o'sha joylarni tekshirganimizda imminda shunaqa ekan. Hech hamma joy oshkora. Endi bunga hamma harakat qilish kerak-da. Bu yerda bitta ichki ishlar vazirini shaxsan bitta bo'lsa hech narsa qila olmaydi. Bular tushunish kerakki, agar bular shuna qiladigan bo'lsa, iqtisod ko'paya boshlaydi. Ko'tarila boshlaydi. Ko'tarila boshladimi? O'sha demak, byudjetga ko'p pul tushyaptimi? Demak, o'sha militsiya xodimi bo'ladimi, rahbari bo'ladimi? Uni maoshi osa boshlaydi. Bu tabiiy bo'lish kerak. Men seni himoya qilaman deyish kerak. O'sha militsioner deymizmi, uchastka vakilimi, demak, har qanday o'sha kuch ishlatadi unaqa odamlar inson uchun yordam berish kerak insonga, har biriga. O'shanda rivojlanadi bu davlat.